قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Bugünkü dersimizni Nahl suresinin 121. ayetinden başlap devam kılımız. Estaizu billah. وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ أَمْوَاتٌ غَيْرُ أَحْيَاءٍ وَمَا يَشْعُرُونَ اَيَّانَ يُبْعَثُونَ. Allah subhanahu ve ta'ala'nı koyup Allah'tan tüyünüge ibadet kılganlar. Halbuki ola hiç nesini yaratamaydı. Ve hum yuhlakun. Ola məxluqturlar. Yaratılıdı digini məxluq. Amwatun gayru ahya. Ola məxluq olganlığı üçün məxluqның hayatı emasdır. Hayat məxluq olgan bolsun bir gepti. Amwat hayat emas, ölük bir məxluqlardır. Çünkü ola özleri yasagan resim, heykel ve başka her xil butlardan ibaret hayat bolmagan ölükler idi. Ve ma yeş'uruna eyyana yub'athun. Ular hem nege götürüp qaysı bulunda, qaysı puçqaqda nege elip berildiganligini hem bilmeydi. Muşundaq iken ular Allah'ını koyup qandaq mı məxluq, ölük bolgan məxluq, özünü idare qılanmaydigan bir məxluqqa ibadet qılıdı deydi. Bugün insaniyet dünyasında bolup mu siyasetçiler faydalanatkan siyasi şirk desek bulduğan müştakçı belki siyasi şirk degen näsini silimi anılgan boluşu mümkün bir adamı. Şirknin kısımlarının içinde sili okugan dersler oğunmaganlığı için. Fakat deydi ki siyasi şirk en adam faydalanatkan bir näse var. O näse nime degende halq. Halq xaliq mo deydi Allah Taala bu yerda. Halq xaliq emas, məxluq. Ondaq iken xalqni xaliqning o'rniga echib olsa bulamdı deydi. Şunu bugün günde siyasi şirk ve siyasi müşrikler debdepi qilib o'ttirga chiqayotgan narsa nima deganda her narsa xalqning. Hali yaxshi edemdi bu. Her narsa xalqning, xalq tanlaydi. Xalqning ovozi, ko'plikning ovozi. Ya xalq xatoni tanlagan taqdirdimi xalqningmi? Xalq xaliqqa qarshi narsani tanlagan taqdirdimi xalqningmi? Xalq Allah'a düşmanlık, Allah'a jang e'lon qilgan taqdirdami xalqningmi? Bu bir siyasi müşriklik, siyasi şirkdir. Bizning islomiy meydanımız, Qur'oniy meydanımız aniq. Bizning meydanımız xalq mı emas, ko'plik ve ko'pchilik mi emas, kuch ve kuvvet mi emas. Bizning meydanımız nima? Bizning meydanımız ko'plik ve ko'pchilikning o'rniga haqliq ve haqchilikdir. Qancha ko'pchilik olsun, qancha xalq olsun, xalqning so'zi Xaliq Taala ve Tekaddes'nin sözüge muvafiq olsa sellemdadır, makbuldur. O xalq kembegal olsun, aciz olsun, küçük olsun, çoğ olsun. Eğer Allah Subhanahu ve Taala'nın sözüge doğru kelmese, nim buluştan qati nazar, onun sözü makbul emasdir. Doğru olsun, xalq olsun, barlıq hakimiyetini, tallaş hukukunu xalqqa tapşırışının özü ölçümü bolmagan bir siyasi şirk, siyasi müşrikliktir. Onun için bizni gayis tevhid bolgan Allah, Kur'an, eled davam bizning hürriyetimizni, bizning azatlığımızını, bizning erkinligimizni, bizning baxt saatimizni qo'limizdan berib etmasligimiz uchun doim tevhiddan iborat bo'lgan hurriyatga chaqirmoqda. Va idza qila lahum ittabi'u ma anzalallohu qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Yani bir ayette la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Ular deyilsi ki sizlarning dunyo va oxiratlik baxt saatingning ochqichisi bo'lgan vahiy kelinglar. Allah sizlarga nazil qilgan vahiy kelinglar deyilse, bunaga ergishinglar deyilse, ular deydi ki bizning ota-bobolarimiz eninga ergashgan narsa. Bizning ota-bobolarimiz uning ustida bo'lgan narsa bizga yeterlik, bizga shu yetadi deydi. Ularning ota-bobolari bilmey qolgan bo'lsa, to'g'rini. To'g'ri yo'l topolmay qolgan bo'lsa. Yani bir oyatda ularning ota-bobolarining aqli ishlamay qolgan bo'lsa, la yaqilun ve şu tüpeyli aqli işlamaganlik tüpeyli
to'g'ri yo'l topolmay qolsinmi, ular yanalam ati-bo'g'illarimiz deb shuna qilamdi. Ati-bo'g'illarning cho'g'ini emas, kullarni to'shamdi bular. Ati-bo'g'illarning cho'g'larini sinish va yo'rtish uchun qo'llarida mo'rlarlarda to'shimasdan, ko'tarib yurmasdan ati-bo'g'illarning o'chig'idagi o'chab qolgan kullarni kök so'rimdi. Kullarni ko'tarib yuramdi bular. Deydi Alloh subhanahu va taolo. Uning uchun xalqni xoliqqa kelmizmi? Xalqni xalqqa kelamizmi? Biz xalqni xalqqa chaqiramizmi? Va yoki xalqni xalqqa na'uzu billah. Xalqni xalqqa chaqirdik, kafir oldik demak. Uning uchun barliq payg'ambarlarning maqsadi hech bir zaman, hech bir makonda o'ziga, qabilasiga, milletiga, jamoatiga, mashrabiga chaqirmadi. Nimaga chaqirdi? Allohga chaqirdi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning ham ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan va mubashiran va nadira va da'iyan ila Allah. Qul hadihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana va man ittaba'an. Bu oyatlarning hammasi xalqni xalqqa chaqirish vahiyning va payg'ambarning maqsadi ekanligini uqtirdi. Xalqni xalq emas, xalqni xalqqa chaqirganimizda mana bugungi kundagi insoniyat ko'rayotgan, ularning beshiga kelayotgan va kelmoqchi bo'layotgan halokat va falokatlarni ko'z oldimizda ko'rib turibmiz. Oqibat ana shundoq bo'ladi. Undaq deydik Alloh ilahukum ilahu vahid فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم لا يستكبرون وهم مستكبرون. Ondaqda sizlarning ilahinglar enin başlanışının iktidası yok ve intihası yok. Vel evvel vel ahir vel zahir vel batin bo'lgan tengdassiz yekigana Allohdir. Mana mushunday qilgandalar dunyoda qulluq, shirik, zulm, zulmat, diktatörlük yo'qoladi-da, hamma inson, hamma mahluq Xalq Taala ve Tekaddes aldığı beraber onun ilgilediğin bir hayat şekillenir. فَالَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ قُلُوبُهُمْ مُنْكِرًا. Hem de ahiretke işenmeydik Allah'a kelsek, olanın kalbeleri inkar kılgıcıdır. Allah Subhanahu ve Teala kulubun münkiratın bir bas kılıdır. Olanın kalbleri inkar kılgıcı, ola tekebbürlük kılgıcıdır. Herkandak bir palaketinin, herkandak bir hatalıkının kalbin başında kaldık. Fikir tesavvurdun başında kaldık. İnsanın jürgidin başında kaldık. Yürekte bir hatalıkının tesavvurunu sızmasın, o insanın ameli ifadesiga zuhur qilmaydiganligidan bahs qiladi Allah. Peygamber aleyhissalatu vesselam hadisda qalblarni ta'riflab, qalb ilahi ruhiy suvdan sug'urilganida u qalbning parqiraydiganligi, nur ustiga nur oldiganligi. Ammo ilahi rahmoniy bo'lgan Qur'oniy suvdan uzoq bo'lganida u qalbining qag'jiraydiganligi, qo'tir bir daraxtga o'xshaydiganligi, u haqni haq qabul qilmaydiganligi, nohaqni nohaq ko'maydiganligi, uningga hech qanday birning ta'sir qilmaydiganligi degan edi. Shundaqla insanın kalbide, insanın cismida bir parça go'sht bor. O go'sht isloh bo'lsa, insonning badani isloh bo'ladi. Agar o go'sht buzilsa, insonning badanining hammasi buziladi. Ala vahiyal qalb, u bo'lgan bo'lsa-mu, insonning ko'ksidagi qalb degan edi. Acaba bir go'sht ekan, bu yurak degan u her tende her xil his qildirar ekan. Agarda ichmasa iymon sharobin, ilg'ada esliq, ses go'sht ekan. Onun için Allah فَاِنَّهَا لَا تَعْمَلْ أَبْصَارِ وَلَكِنْ تَعْمَلْ قُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. Aga olunlar. Gözler körüp olmaz. İnsanın köksüdeki kalpler körüp olur. Kördüğün köz emez, kalpler körer. Onun için Allah hemimizin kalbi közlerimizni uçuk ve roşan, nurluk kılgay. Eğer kalptin maksat bir işlem koşulduğun bolsa, Filinin kalbi, kalının kalbi, yoğun topaklarının kalbi, atının kalbi, insanın kalbinden çok ki. Maksat o emez. Şuna insanın kalbi tasavvurdaki 1 milimetre hatalık, insanın ameliyatı da 1 kilometre, 10 kilometre hatalıkka halaket gelip vardır. Onun için her neyse kalbi, fikri, zihni tasavvurdan başlanır. Şu Allah Subhanahu ve Teala biyade, Allah Subhanahu ve Teala'nın tevhidige, Allah Subhanahu ve Teala evetken peygamber nübüvvet mensup olan risalet ve Kur'ani vahiyge tekebbürlük kılıdığan, enine inkar kılıdığan, enine inkar kılgan deyken, adalet günü boğan, ahiret işenmeydiğan.
Ahiretki işenmegendikin adalet işenmedi demek. Ondan insanların kılanmaydıgan hiçbir iş kalmaydıgan derecede bir vahşetke aylandığalıgıdın bas kılmakta. Bugünkü dünya onun reallığıdır. La cereme ennallaha ya'lemu ma yusirruna ve ma yu'linun innehu la yuhibbul mustekbirin. Mesele yok deydi. La cereme degen mesele yok. Hiç kısı yok ey Muhammed el-İslam, ey Kur'an ehli. Dünyanın kanuniyeti bu deydi. Allah subhanahu ve ta'ala ola mahfi kılgan nasını, aşkar kılgan nasını bilidi. Hakikaten Allah subhanahu ve ta'ala tekebburlarını söymeydi. Allah'ın yok, nimen var? Allah'ın var, nimen yok. Allah söymese, mevcudiyet söylesin seni. Nimi payda? Allah söylese, hem sana düşmanlık kılsın, sana nimi zarar? Allah Teala devam dedi ki, innehu la yuhibbul mustekbirin. O tükeşken insan, o tekebburluk kılgan insanı Allah yaxşı görmeydi. Allah subhanahu ve ta'ala'nın söygüsü mahrum kalgan iken tükedi degen gep. Onun yaşsının paydası, yaşamasının paydası. Ve idâ qîle lehum mâdâ enzele rabbukum qâlû asâtirul evvelin. O tekebburluk kılgan insanlar tehe tüvendikirek neslerini mi deydi? Ulağı değilse ki silahının Rabbinla sizlarga nazil qildi. Nimadir aşı nazil qilgan sizlarning Rabbingiz nazil qilgan? Siz shuni bilamsizlar, xabaringiz bormi? Ey takabburlik qilgan insonlar deyilsa, ular deydiki, asatirul avvalin. O burunqilarning cho'chaklari ekan, uningda g'ar tarix bor ekan. Firavundan bas qilibdi, Abu Lahabdan bas qilibdi, biz bilmasak kim o? Velid ibn Mughirdan bas qilibdi. Asim ibn Barxiyadan bas qilibdi. Nuh deydi, Hud deydi. Ko'n cho'chak ekan bu. Deb shunday deydi. Liyahmilu awzarahum كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. Ularning unda qilmishlari qiyomat kuni ularning eg'irliklarini kamil bir darajada ko'tarib olib kelib jazolanish uchundir. Alloh subhanahu va taoloning yo'lidan insonlarning o'zini ilmsiz azdo'g'an insonlarning eg'irligidan ham kamil ko'tardi bular. Ala sa'a ma yazirun. Bularning ko'tarmoqchi bo'lgan eg'irliklari nima degan yomon. Alloh subhanahu va taolo bu yerda bu jinoyatchilarning o'zining eg'irligini ham ular tufaylidan boshqalarni azdo'g'an bilib bilmasdan boshqalarni azdo'g'anlarning eg'irligini ham ko'tarilganligidan bas qilmoqda. Undaqda wala taziru waziratun wizra ukhra degan sura An'amning oyatini nima deymiz? Ular birsi-birsining eg'irligini yana birisi ko'tara olmaydi deganda. Bu oyatning ikkisini orasida qanday bir yerga kelamiz? Bu yerda ma oyatda Alloh subhanahu va taolo azg'an va azdirilgan insonlarni azg'ıçıga nisbeten azdırılgıçının egirligini ko'targanligini bas qildi. Wala taziru waziratun wizra ukhra, bir kimning egirligini bir kim ko'tarilmaydi degani, va da bir kim yana bir kimga o'zining egirligini bermaydi, bermaydi, basimi ko'tarilmaydi degan ma'noda. Buning uchun ikki oyatning orasida hech qanday bir muxolif va zidlik yo'qdir. Faqad makarallazina min qablihim fatallahu bunyanahum min alqawa'id fakharra alayhim as-saqfu min fawqihim wa atahumul azabu min haythu la yash'urun. Ulardan nurg'un insonlar o'zining havoyi havasiga ergishib xatoliklarni sodir qilgan edi, hali mikr qilgan edi. Alloh subhanahu va taolo ularning qurilishlarini, inshootlarini minal qavaidi asos ullardan yo'tkab, ularning ustidan o'gzillari saqf xarab bo'lib tushgan edi, gumron bo'lib. Va ularga bilmaydigan bir yerlardan azob kelgan edi. Ular sezmagan chaqda. Alloh subhanahu va taolo bu oyatda yanalam sosyal bir jamiyatning gumron bo'lish qonuniyati va ularning amin xotirjam turayotgan vaqtining o'zida haydidan asla Allohning vahiysiga, nubuvatlarga, payg'ambarlarga qarshi chiqsa, Alloh taolaning ne'matlariga tuzkurlik qilsa, vahdaniyatiga tansa, ularning tarixiy izlarining gumron bo'lganligidan xabar qilmoqda. Uning uchun tavhid barliq aminlik, xotirjamlik, baxt saodatning emillikning istiqrorning manbasidir. Şirik, barliq jinoyat, zulm, istibdod, diktatorlik, gunoh, ma'siyatning en oxirida gumron va xarob bo'lishining manbasidir. Summa yawmal qiyamati yukhzihim va yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum tushaqquna fihim qala alladhina utul ilma innal khizyal yawma was-su'a 'alal kafirin. Andikin qiyomat kuni kelsak, Alloh ularni xor qiladi. Va Alloh deydi ularga: "Qani mening shiriklarim ki sizlarning gumoningda bo'lgan edinglar, sizlar o shirkingni menga shirik qilatdinglar.
Ularning barısida fihim tuşaquna mana asilik qilatdinglar, jangilat qilatdinglar. Aş bizning ilahimizda. Qani ola deydi. İlim berilgan insonlar deydiki, innal khizyal yawm bugungi kunda xorliq va kofirlarga eng yomon dahshatlik bir soat minutlar mavjud deydi. Alloh subhanahu va taolo bu yerda faqat o'zlan xabar berdigan, o'zidan boshqa hech qanday bir ahadinin xabar berolmaydigan qiyomat sahnesidagi diyaloglardan xabar vermekte. Qalellezine utul ilme deganni, ilim berilganlar mundaq deydi deganni Ibn Abbas malaikalar shundaq deydi debdi. Ammo ba'zi mufassirlar mu'minlar, shu yerdagi mu'minlar ularga shundaq deydi deganlarmi mavjud. Tabiiyki, ilgari deganimdek bu xabarlar ilahiy bir xabarki, Alloh taolo va taqaddasdan boshqa hech qanday bir kimsaning xabar berolmaydigan qiyomat sahnasidan bahs qilmoqda. Allazina tatawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim falqaw as-salama ma kunna na'mal min su'in bala innallaha alimun bima kuntum ta'malun. Öz nefsleriga zulm qilgan insonlarning jonlarini malaika ag'a vaqtning o'zida falqaw as-salama ular vaqtda teslim bo'ladi. Salam tashlaydi degan teslim bo'ladi, ya'ni haqiqatning o'ziga. Va lisoni holi tillari bilan deydiki, ma kunna na'mal min su'in. Hech qanday bir yomon amalni qilmagan tuqbas deyishdi. Bala, nadiki? Undaq yo'q. Innalloha alimun bima kuntum ta'malun. Alloh subhanahu va taolo sizlar qilgan amallarning o'zini mutlaq bilib turuvchi edi. Ey öz nefsini yo'qotganlar, öz nefsiga zulm qiluvchi insonlar deb javob beriladi. Zalimi anfusihim degani öz nefsiga zulm qilgan. Ya'ni öz nefslerini Alloh qo'ying degan yerda qo'ymasdan allaqandaq dunyo cho'llarga sayohat qo'yib bergan. Tug'yon, isyon, shayton ravaqlarda usul oynatgan insonlar. Zalimi anfusihim degan. Fadkhulu abwaba jahannama khalidina fiha falabi'sa bathwal mutakabbirin. Ularga deyildiki, cehennemning darvozalaridan kiringlar. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Cehennemning 7 darvozasi bor bo'lib, har bir darvozdan o'zining gunohiga loyiq jazo beriladigan bir taqsimot qilingichi halda kiretdi. Mana bu adam Allah sizlar cehennemning eshiklaridan darvozasidan kiringlar deydi va deyiladi. Deb bo'lib falabi'sa mathal mutakabbirin. Sizlarga o'xshash takabburlikni, atkichilikni, demiga ustunlikni kesib qilib olgan. Mutakabbirin degan ism fayil shu. Insonning bazı vaqtida masalan bir ishda harakatda so'zda gap qilishi bir ayrim bir masala, kibri aralash gaplarni qilishi. Ammo mutakabbirin degan faqat shuningda sarkashlik qilgan, davomli qilgan takabburlikni, atkachilikni o'zining xuy qilib olgan insonlar demak. Bularning joylari nima degan yomon. Bularning maqomi nima degan yomon. Nimadan takabburlik qildi bular? Iymondan, vahdaniyatdan, tavhiddan. Innahum idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Ular bo'lgan edi ularga la ilaha illalloh denglar deyilsa, qulluq yo'qolsin. Qulni qul qilmanglar, qulga qul bo'lmanglar. Hammanglar birdek Alloh qul bo'linglar ki u Xoliq taolo va taqaddasdan boshqa bir iloh yo'q deyilsa, yastakbirun. Ular bosh tortgan edi, takabburlik qilgan edi, bo'yintovlik qilgan edi. Buning uchun mana bugungi kunda ularga cehennemning darvozasidan kiringlar deyiladi. Ularning maqomlari tasavvur qilqisiz yomon bir holatda bo'ladi. Va qila lillazina ittaqaw madha anzala robbukum qalu khayra lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wa la darul akhiratu khayrun wa la ni'ma darul muttaqin. Men Alloh subhanahu va taolo Qur'oniy bir uslub bilan, Qur'onning ikkilik uslubi bilan ilgirki oyatlarda ahli cehennem ve mutakabbirlardan söz açkan idi. Hem de onun karşısındaki takvadar insanlar, Allah'ın takvadar kulları, mesuliyetçan kullardan baskınmak. Ve qila lillezine taqav mada enzele rabbukum. Hem de özünün mesuliyetini ada kıldığan takvadar insanlara deyilse ki, sizlerinin Rabbinle nazil kılgan nelse nima şu? Sizlerinin bir haberini var mı? Sizler depakın aço? Deyilse, qalu khayra. Ola dediler ki, o hayriyet, bizi hayırlık elip geldiğen, bizning dünya ve ahiretimizin hayriyeti bo'lgan bir hayr o. Hayran degan maf'ul,
O şundak bir yaxşılık ki, yaxşılık o. Yaxşılıkның üstüge yaxşılık deydi. Lillezine ahsanu fi hadihi dunya hasene. Mana bundak Allah subhanahu wa ta'ala'nın birligi ve barlığı, peygamberlerge ve şundakla ahiretke işinip ahsanu, ihsan emeller bilen boğallah. İn ahsantum ahsantum. İhsan yani Allah subhanahu wa ta'ala'nı körüp tuğandek söz ve harekette boğallah. Muş dünyada hem ulağa nispeten bir güzellik mevcuttur. El cezaul ihsanu illa ihsan. İhsanның mukafat fakat ihsandır. Febi ayyi alai rabbikuma tukeddiban. Ondaqda ey insanlık, ey kürndiğan insanlık, ey kürnmeydiğan cin. Sizlerning Rabbimning qaysi birsiga inkar qilsin degan edi Allah Sura Rahmonda. Mana bu yerda Allah Taala dediki, dunyoda go'zalliklar bor. Va la darul ahiratu khayrun va la ni'ma darul muttaqin. Ular ahiret dari texim bek yaxshidir. Ahiret xandonligi ular uchun texim bek yaxshidir. Va la ni'ma darul muttaqin. Mana bundaq mas'uliyat egasi bo'lgan muttaqilarning eng oxirgi maqomi nima degan güzel ha? Qandaq güzel? Cennatu adnin. Şundaq güzel ki, güzellikning, baxt saadetning manbasi bo'lgan jannatlardir. Ular o jannatga kirdi. O jannatning ostidan o'stanglar ekib turdi. Lahum fiha ma yashaun. Ular o jannatda nimani xohlagan bo'lsa, xohlagan narsalari keladi. Va lakum fiha ma tashtahi anfusukum va lakum fiha ma tad'un. Ularning ichki dunyolari nefsillari nimani ishtiha qilgan bo'lsa, u bordir. Ular nimani iddao qilib chaqirgan bo'lsa, talab qilgan bo'lsa, ularning talablari o'rindalgan bo'ladi. Nuzulan min g'afurur rahim. O shunday bir narsaki, o g'afur, rahim bo'lgan Rahman Taala va taqaddas tarafidan qo'yilgan bir manzildir, dostqandir, rastlangan bir tezgahdir. Kadalika yajzillahul muttaqin. Ana shundaq mukofot berdi Allah muttaqilarga. Allah subhanahu va taolo sizlar bilan bizni ana shu muttaqilardan qilg'ay. So'zlarimiz taqvo ustiga qurilgan, ko'zlarimiz taqvo ustiga qurilgan, o'z amallarimiz taqvo ustiga qurilgan, barliq his tuyg'ularimiz taqvo ustiga qurilgan bo'lsin. Bugun taqvo der ekan, ulamolarning taqvo ustida elib borgan bir ta'rifini ham so'zlay. Taqvolik degan nima deganda, taqvolik degan bir mu'minga nisbatan yer sharida mang'inida xuddi bir tikanning ustida mang'andek his qilib turib minishning o'zi taqvolik degan olimlar. Bu olimlarning taqvolik to'g'risidagi bir ta'rifi. Uning uchun bir mu'minning so'zi, harakati, har narsa g'ayri adi, addi emas. Addi bo'lmasligi lozim. Ala inna silatallahi hiyal g'aliye, ala ve hiyal cennet. Çünkü her narsaning bahası ötildiğen bedeli şu narsaning qadr qimmatiga loyiqdir. Qaranglar, ömrimiz ichida bir tal uy olmaymiz. Ömrimiz ichida bir tal mashina olmaymiz. Ömrimiz ichida nurg'un narsani qilolmaymiz. Bu yerda ostidan o'stanglar ekib turadigan jannatlar, jannat emas, jannat, jannatlar. Xalig'imiz bo'ldigan, xalig'imiz keldigan. Birga tek Allah subhanahu va taolo tarafidan rastlangan nuzul, manzil, manazil, nuzul, manzil, nuzul arablarning tilida jiroqdan kelgan mehmonlarga rastlangan bir do'stxon. Alohida mehmonlarga qilingan do'stxon nuzul deydi. Nuzulan min g'afurur rahim. Ammo o do'stxonning sahibi Xaliq maxluq emas, Allah bo'lsin. Uning ta'rifiga, uning badiliga Allohu akbar demekdan boshqa bir ta'rif sig'maydigan. Ening ismini qo'ymoqchi bo'lsak, Allohu akbar, la ilaha illalloh va Allohu akbar deyishdan boshqa ism topolmaydigan bir nuzul manzil bo'lishida hech shubha yo'qdir. Allazina tatawaffahumul malaikatu tayyibin yaquluna salamun alaykum. Salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar deb chiqqan edi boshda. Subhanallah. Endi o taqvodorlar shunday bir insonlarki, ularning jonlarini farishtalar olgan chaqda tayyibin, güzel bir şekilde, pakiz bir şekilde alıdı. Yaquluna salamun alaykum. Ularga o farishtalar dedi ki salamun alaykum, sizlarga salam bo'lsin dedi. Sahih Buxoriyda zikr qilgan bir hadisdek, bir yaman inson, kafir insonning jinni farishtalar olgan vaqtning o'zida uning jini shunday bir ta'sir chiqdiki, xuddi bir narsaning terisini tatqanga o'xshash. O kafir dediki, kashki bo'lmasam kimma, meni kechiktiringlar deb hasrat qiladi. Ammo mu'minning jinni olgan vaqtning o'zida Alloh subhanahu va taolo o farishtalar tayyibin degandek, xuddi xemirning o'zidan qil sug'agandek yumshoq bir şekilde aladi. Ve o farishtalarning chiroylarini tasvirlagan yerda kafirlarning jinni olgan farishtalarning
bedbeşire suretlerde bulduğanlıkı müminlerinin cennet aldığın periştlerinin çırayının mı bir xil yakınlık hoşoy bulduğanlıkı. Man Allah Teala tayyibin deydi. Dep bulap ular o muttaqilerge deydi ki yakulunu selamun aleyküm salam sizlerge olsun ebedi baxt saadet sizlerge olsun selametçilik Xatircemlik sizlerge olsun. Udhulul cennete bima kuntum ta'malun. Sizler muş cennetke sizler amel qilgan narsanlarning bilan qani marhamat qilinglar deydi. Selamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Ve qalu alhamdulillahi'llezî sadaqana va'dehu ve awrathana al-arda netabawwa'u minel cenneti haythu nasha. فنعم أجر العاملين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. من الله سبحانه وتعالى Sure Zümer'in ahir ayetlerden muttaqilarni cennetga apırılğa vaqtinizda ularga deyildi ki selamun aleykum tibtum hoş geldinglar. Tebriklaymiz sizlarni. Tebrikler olsun. Mübarek olsun. Xuşallık olsun. Pakizlik olsun. Kiringlar cennetga deyiladi. Ular cennet kirgandan keyin deydi ki elhamdülillahi'llezî sadaqana va'deh. Allah subhanahu ve ta'ala hamd sanalar olsun ki onun va'disi bizga qilgan va'disi mana bugun amalga oshdi. Ve awrathanal arda netabawwa'u minel cenneti haythu nasha. Bizga Allah subhanahu ve ta'ala mana bu cennetdan xalagancha neni xalagan bo'lsak shu yerdan bizga o'rin berdi. Bu cennetga bizni mirosxo'r qildi. Fani'ma ajrul amilin. Amal qilganlarning ajri nima degan yaxshi oqibat bo'ladi, nima degan go'zal bo'ladi. Ha degan edi Sura Zümer'da. Allah Taala bu yerda ham Selamun aleykum udhulul cennete bima kuntum ta'malun deydi. Periştler ularga deydi. Bu tayyibin degan to'g'risida 6 xil so'z qilibdi mufassirlar. Tatavaffahumul malaiketu tayyibin deki tayyibin. Ular periştler muttaqilarning jonlarini olgan periştler tayyibin bo'lgan holatda degani ular sizlar shirkdan pokiz bo'lgan holatda edinglar deb mana shunday deydi. Sizlar solih edinglar deydi. Ular sizlar Sözünglar hem, qiliqinglar hem pakiz bo'lgan edi deydi. Shuni bilan birga sizlarning nafsing shunda bir pok edi ki ya ayyuhan nafsul mutmainna degan oyat zikr qilgandek Alloh subhanahu va taologa uchrashishga Alloh subhanahu va taoloning savobini umid qilib uchrashishga bir ishonch bo'lgan edi sizlarning qalbingizda bir shak bo'lmagan edi. 4-inchisi, 5-inchisi Alloh subhanahu va taologa sizlar qaytib kelgan chaqdimi men pok qaytinglar degan bo'ladi debdi. 6-inchisi ularning jonlarini olgan vaqtingizda tayyibatan sahlatan la su'ubatan fiha wa la alamun bi khilafi ma tuqbadu fi ruhul kafir vel muhallat debdi. Ularning jonlarini ham alamsiz, hech qanday bir mushaqqatsiz, og'riqsiz oladi. O'zlariga shirkni aralashtirgan, gunoh ma'siyatni tug'yanni aralashtirgan kafirlarning ruhini elishga o'xshamaydi bunning ruhi deb shunday debdi. Tatawaffahumul malaikatu tayyibin degan bu tayyibinning tafsirida. Allah subhanahu wa ta'ala sizlar bilan bizni ham ana shundaq muttaqilardan qilsin. Haqiqatan sakarat to'limi odamni uzdigan, qo'rqitadigan bir narsa. Payg'ambar alayhisolatu vasallam ala inna lil mauti sakarat degan, albatta o'lim uchun albatta sakarat bor. Sakarat degan nima degan? Sakarat degan mas qiladigan, hushsiz qiladigan degan narsa. Ya'ni demak, shu o'lim can berish oson emas. Masalan bir qushqochning va yoki bo'lmasa bir sochqonning va yoki bo'lmasa qanday qilib bo'lmasin bir jonning jon berayotgan ahvolini ko'zimizga keltirsak, shu mutas minglagan pultinglagandan keyin undan keyin berildi jon. Va insondan iborat bu javhar maxluqning jinni og'a vaqtning o'zida mana shunday bir ko'rishlarning bo'lganligini bas qiladi. Unda o'g'allik uchun payg'ambar alayhisolatu vasallamning sakarat bo'lgan Rasululloh mana bu jon berishning qiyin ekanligini agalandırıp ala inna lil mauti la sakarat. Elbette ki bilinglar, şunu bilinglar ki insanın öldüğü vaqt üçün, her bir ölüm üçün bir aldınqı behoşluk var, mest qilish var degan edi. İnsanın jini asan chiqmag'achqa. Shu insonni hushsiz qiladigan darajada bir alam hasrat chekadigan bo'lg'achqa Peygamber aleyhissalatu vesselam hem bunundan agalandırgan edi. Allah subhanahu ve taala sizlar bilan bizning sakratlarimizni ham asan qilsin. Allah subhanahu ve taala o'lgandan keyin boradigan yerlarimizni ham nuri ilahi bilan nurli qilsin. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'tiya amru rabbika kadhalika fa'ala allazina min qablihim wa ma zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun. Ular faqat ular malaiklarning kelishini kutatdi. Yoki sening Rabbingning amri kelishini kutatdi. Bular önünden başka bularninki
İmanga tahammülü yoktu. Kezalike fealellezine min qablihim. Ulardan ilgirki bazı insanlar ana şunda kılgan. Ve ma zalemahumullahu velakin kanu enfusahum yuzlimun. Allah subhanahu ve taala fakat ular zulm qılmagan idi. Lekin ular özleri zulm qılgan idi. Ular zulmning yo'llarini, shirkning yo'llarini tanlaganligi uchun Allah taala ularning irodasiga hürmet qilgan edi. Fa asabahum sayyiatu ma amilu ve haqa bihim ma kanu bihi yestehzi'un. Unda bo'lganligi uchun ularga nisbatan amal qilgan narsaning eng yomon natijalari ularga yetgan edi. Ular zanglik qilgan narsaning sababidan azab tushgan edi. Nimani zanglik qilgan narsaning sababidan? Alloh subhanahu va taolaning azobini demaganmi to'la? Agar sening gaping Rasulga aşık olsa düşünmemse itina eğer sen Rasul olsan degan edi Sure En'am'da. En'am'dan başka nurgun ayetlerde. Ve kâlellezîne eşrekû lev şâ'allâhu ma abednâ min dûnihi min şeyin nahnu ve lâ abâuna ve lâ harramnâ min dûnihi min şey. Kezâlike fealellezîne min qablihim fe'al alel rusûli illa'l belâgul mubîn. Ve yan Allah subhanahu ve teala bu müşriklerin bazı fikir tasavvurlarını oturup koyup bizge bayan kılmaktı ki dedi müşrikler Allah şirk keltirgen Buddistler eğer Allah xalagan bolsaydı Allah'tan başkasına ibadet kılmaydık, hiç narsaga ibadet kılmaydık dedi. Nahnu biz ve la abauna ve bizning ota-bobolarimiz ham ve la harramna min dunihi min şey. Ve Allah subhanahu ve taoladan başka hiçbir narsadan mahrum kalmagan bo'latdik dedi. Ve Allah subhanahu ve taala müşriklerin kılmış hareketlerini Allah'a atıp koyduğundan bas kılmakta. Allah halidi mene bizning mushundaq mushrik bo'lishimizni Allah halidi. Allah bizning mushrik bo'lmasligimizni xalagan bo'lsaydi biz mushrik bo'lmaydi. Allah xolida mushrik unda bo'lgandan keyin biz shirk keltirdik deb o'zining shirk aqidalarini Allohga atayotganligini bir gunoh ma'siyat shaklida Alloh subhanahu va taolo tanqidiy fikr beryapti. Kezalike fealellezine min qablihim deb. Bundan ilgirki insonlarmi ashuna qilgan edi. Yana bir oyatda kezalike kezzebellezine min qablihim. O'xshash oyat lekin kezzebellezine min qablihim. Bundan ilgari kelma mana mushunaq Allohga yolg'onni to'qigan edi dedi. Va qalellezine eşrekû lev şâ'allahu ma abadna min dunihi min şeyin nahnu ve la abâuna. Bu müşriklar o'zi Allah subhanahu va taolo shirk keltirib bo'lgandan keyin agar Allah xalagan bo'lsa edi biz Allohdan boshqaga ibodat qilmaydik va bizning ota-bobolarimiz ibodat qilmaydi deb mana shunday dedi Allah. Doğallık uchun yani bizning ichimizdan ba'zi ateistlar bağol, yamaşını qilib bo'lgandan keyin Allah taqdir qildin. Allohning taqdiridan tashqari chiqib ketmadim. Allah xolamagan bo'lsa edi, buni qilmaydim deb. Dal bu ko'z qarashning, bu xil iddiyaning, bu xil fikr, tafakkur, tasavvurning xato ekanligini mushning bilan Allah Qur'oni Karimda ikki yerda tilganmoqda. Fa hal alar rusuli illal balagul mubin. Undaqda payg'ambarlarning ustiga faqat Allah taolo tarafidan nima nozil qilingan bo'lsa şunu uçuk aşkara yetkiziştir. Bular yüklengen narsa şu. Bunun için Allah subhanahu wa taala peygamberlerden soraydığını şu. Siz hakikatini yetkizdiniz mi, yetkizmediniz mi? Peygamberlerin varislerden soraydığını şu. İnşallah ergeçmesin. Nin borçtan qatnazar sen hakikatini yetkizdin mi, yoki yetkizmedin mi deb soraydı. Allah subhanahu wa taala mana bu oyatda shundan xabar berdi. Va laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wa yajtanibut-taghut. Faminhum man hadallaha wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah. Fesiru fil ardı fenzuru keyfe kana akibetul mukezzibin. Elbette cezmen biz her bir ümmetin içinde peygamberine evettik. Maksat şu. Nim dep evettik? Şunda dep evettik ki İ'budullah. Yalnız Allah kılam kulçuluk kılınlar. Ve ijtenibut tağut. Tağuttan uzak olunlar. Tağut kafir olunlar. La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah'ın manisi bu. Kullukka yak denler. Kullukunu fakat Allah kılam bağışlanlar ve özünü ilah orunu koyuğan hakimiyet olsun, şeyh olsun, ya ki muallim olsun, ya ki bulmasa sihr cadigar olsun, ya ki kahin olsun, ya ki peygamber evladı mendep insanlarını aldaydıgan, Allah'ın Resulü yalganını çaplaydıgan insanlar olsun. Yani umumen kılıp etkanda özünü ilah ornaga eçkıvagan insanlardan uzak buluşunu için Allah subhanahu wa ta'ala her bir ümmet peygamberini evet. Tağut ne degende tağut? Kıskın bir tarif bilen ulemalar şunda tarifleydi ki et-tağutu huve bima yu'bedu min dunillah. Tağut degen Allah subhanahu ve ta'ala'dan başka ibadet kılıngan nesne hemiz tağuttur. Min vetenin o but olsun, ya ki bulmasa hakim bolsun, ya ki bulmasa şeyh yokunun şeytan degendek sopularının şeyhler olsun, keramet şeyhler. Demek her kandak bir nersi ki
Allah subhanahu wa ta'alaga layık bo'lgan sifat eninga layiqlashtirib, eninga chaplanib, eninga Allah kılındıgan barliq ibadetlerinin hammasini ening uchun kılındıgan narsalarning hammasi tağuttur. Allah subhanahu wa ta'ala yer şarını yaratish, peygamberlerine evetish, peygamberler arqılıq vahiylerini evetishning asası gaye maqsadining dal mushkelligini uqtirdi. Umuman qilib aytganda aqidada tevhid, muamelada adalettir. Feminhum men hedallahu ve minhum men haqqat alayhi dalalah. O insanlardan Allah hidayet kılgan insanlar mevcut ve o insanlardan o insanga zalalet, azgınlık, hak olan insanlar hem mevcut. Fesiru fil ardı fenzuru keyfen kana akibetul mukezzibin. Ey insanlar, ondan sizler yer şardı seyre kılanlar. Nimişka? Karanlar. Unzur o digini şunda alam, dürbün bilen yapamız gözen olan karanıl demekçi emez. Unzur. Nazariye. Enindin bir nezriye işlep çıkıralıgıdek. Sizlerge nisbetten bir ilmi tecrübesi bak işlep çıkıralıgıdek aldık karanlar. Nimi karanlar? Keyfe kana akibetul mukezzibin. Allah'ın vahiylerine, peygamberlerine inkar kılgan, onu yalgan çıkargan insanların akıbetinin kanda bağlılığa karşılığı için coğrafilik urulağa karanlar, tarihlağa karanlar, okunlar, bilenler ki onun içinden bir nezriye oturup koyup toğrusunu tallap mangaysılı. Allah subhanahu wa ta'ala tevhidini bayan kılıp, tevhidinin zıddı boğan şirkini bayan kılgandan keyin en ahirde fesiru fil ardı fenzuru keyfe kana akibetul mukezzibin degan o'xshagan bir tarixi nazar degan bir oyatni keltirishi, shundoq bir jumladan tamomlashi tabii ki pulun ve çunqur ma'noga egadir. Chunki inson tarix bilan insondir. Is'alut tarixa id fihi al-ibar dalla qawmun laysa yadruna al-khabar. Yolunu tarihten soran, çünkü tarihte ibretler vardır. Tarihi tecrübelerden, haberlerden ibret alanmagan insanlar, onda halklar özlerinin yollarını yuturup koygan insanlardır. لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِيُولِي الْأَلْبَابِ مَا كَانَ حَدِيثًا يُفْتَرَى. Burunqılarının tarihlerde, peygamberlerinin tarihinde, peygamberlere karşı çıkışlarının tarihinde elbette akıl egerler için, ulil elbab, akıl egerler için ibretler var dedi Allah. Onda oğallık için insan qarab, insan etrafa qarab, insan tarihe qarab, enindeyken yol aladı. Barlıq insaniyetke nispeten tarih nime o'xshaydi desa, bir nishon o'xshaydi. Uzoq yoki yo'l belgisiga o'xshaydi. In tahris ala hudahum fa innalloha la yahdi man yudillu wa ma lahum min nasirin. Ey payg'ambar, ey haqiqat ahli, sen ularning to'g'ri yo'lga menishiga qancha harisman bo'lsangmi, haqiqatan Allah azg'an kishini to'g'ri yo'lga yetaklamaydi. Va ma lahum min nasirin, ularga yordamchilardan yo'qdir. Allah kimni azdirdi? Va ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Allah fakat fasiqlarni azdırdı. İn huve illa zikrun lil alemin limen şa'a minkum en yestaqim. Bu Kur'an-ı Kerim alemlerge insanlığa vaz nasihattir. Limen şa'a minkum en yestaqim. Kim ki halisa müstakim yolunu tallasın. Femen şa'a fel yu'min ve men şa'a fel yekfur. Kim ki halisa mümin, halis kafir olsun. İnna hedeynahu sebil imma şakiran ve imma kafura. Biz ulağa yolunu verdik. Yolunu yeteklep koyduk yolga. Ya şakir ya kafir olsun için. O insan şundak bir irade, şundak bir fitret, şundak bir akıl idrak verdik ki sütülen jündünün arasına arayalaydıgan. Otulen suğunun arasına arayalaydıgan. Nam bilen taşının arasına arayalaydıgan. Çunkurulen doğunun arasına arayalaydıgan. Şundak bir iradeni verdik. İradeni bir işle birlikte tallaş hakkını verdik. Cüzi ihtiyar diyen şu tallaş hakkı. Onun için insan tallaş hakkını belirlemek için nim tallagan olsa Allah onun tallaşıga yol koydu ve onun iradesiyle Allah hürmet kıldı. Ve aksemu billahi cehde eymanihim la yeb'atullahu men yemut bela vaden aleyhi hakkan velakinne ekteran nasi la ya'lemun. Ula küçünün yetişçi Allah olan kasem kıldı. Ez kardeşler, Kur'an-ı Kerim hiç kaçan dinsizliğe tüşkenemez. Allah'ını yok deydik Allah'a tüşkenemez. Allah'ını inkar kıldık Allah'a tüşkenemez. Allah olan kasem kıldı o dedi. Ama ula şundak bir Allah'a işengen ki tekrar dedim. Ulanın hayatıga, siyasetiga, nikasıga,
qilmish ish harakatlarga aralashmaydigan, yaqin emas, uzoq bir Allohga ishonadi bular. Shuning bilan birga oxiratga ishonmaydi. Mana bu yerda aytdik, ular Alloh bilan qasam qiladi. La yab'athullohu man yamut. Alloh taolo o'lganni qanday qo'zg'amaydi. Qo'zg'amaydi Alloh. O'lganni qanday qo'zg'asin? Ayda kunna turaban ayna la fi xalqin jadid. Biz to'piga aylangan bo'lsak, andan keyin qayta bir yangi maxluq bo'lamizmi? deydi. Mana bu oyatdimi? Alloh taolo o'lib qolganini qo'zg'ayolmaydi dedi. Bala, unda emas. Va'dan alay. O Allah Taala'nın üstüge ölgenlerinin hamısını tirgiş bir va'dadır. Va'da oldu, bir va'da olmaqligini hakikaten bir va'dadır. Hakiki haqqamni keldi tek. Lekin insanların to'lisi buni bilmaydi dedi. Liyubayyina lahumul-lezî ihtilafû liyubayyina lahumul-lezî yahtalifûne fî ve liya'lemellezîne keferû ennehum kânû kâzibîn. İnnemâ kavluna li şeyin izâ aradnâhu en nekûle lehu kun feyekûn. Ulağa aşkarı olsun için ki ihtilaf kıldılar ular o neside. Allah subhanehu ve teala bela va'den aleyhi hakka dedi ya. Ula Allah ölgenini tirgizemeydi o. Digende enin cevabı Allah. Hakikaten Allah onu tirgizdi o. Nimiş tirgizdi o dese. Ula talaş tartış kılgan nesi. Ulağa aşkarı olsun için. Allah subhanehu ve teala kafir bo'lganlarni bilsin uchun ki cezmen ola kanu kafirin özleri kafir olgan edi. Allah subhanahu wa taala elbette ki bildi. Kafirlarni o'zining amaliy ish harakati orqali ularga bildirish maqsadida Allah subhanahu wa taala bir qatim ularni tirgizdi. Tirgizgandan keyin hisob oladi. Deb bo'lib Allah subhanahu wa taala yana dedi ki: "İnnemâ kâne kavluna li şey'in izâ aradnâhu en nekûle lehu kun feyekûn." Fakat bizning so'zimiz bir narsaga, ey insonlar, vaqtiki irod qilsak biz o narsani, shuki degaymiz biz onunga, kun degaymiz, o derhal bo'ladi dedi. Allah subhanahu wa taala bu oyatda o'zining qudrati ilohiyasining buyuk ekanligini uqtirdi. Biz bir narsani irod qilgan bo'lsak, bo'llam deymiz, bo'ladi. Bizning tilimizga tarjima qilsak, kun bo'l degan gap, bi, u, li, 3 harf. Arabcha 2 harf. Allah subhanahu wa taala insaniyeti tushundirish uchun degan bo'lishi mumkin. Balki Allohga nisbatan kaf bilan nun emasdir bu yer shari. Vallazina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasanah wa la ajrul akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Allazina sabaru ve ala rabbihim yetevekkelun. Allah subhanahu wa taala anda hicretten bas qilmoqda. Alloh yo'lida hicret qilganlarga kelsak, bir narsadan ki zulm qilindi. Ya'ni iymoni e'tiqodi yo'lida azar kulpatlarga uchirdi, zulm uchirdi. Bunda bo'lgandan keyin hicret qilganlarga kelsak, albatta biz dunyoda ularni go'zallik bilan sinaymiz, ammo oxiratda ularning ajri to'linbek buyukdir. Eğer ola bilse. Onun için hicret elbette ki Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın tabiri bilen Allah'ın Resulü'nün toskan nesliden yangan muhacir en büyük muhacirdir. Ama ayette devatına nime degende min ba'di ma zulimu özünün itikadi imanı İslam'ın yolunda özünün turvatqa yerlerde zulümge uçurgandan keyin tusalga uçurgandan keyin Allah yolunda özünün iman itikadını saklayalaydigan bir yerligi berish bu Allah subhanahu wa taala ularga ruxsat qilgan bir yol bulup Allah Teala ularga va'da qilib deydi ki va'dasida biz ularga dunyoda güzellikler ata qilamiz, ahiretde hem bunun ecrin ayetimi büyük oladu dedi. Allah Sure Nisa'da وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَامًا كَثِيرًا وَسَعًا وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكُهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللّٰهِ وَكَانَ اللّٰهُ غَفُورًا رَحِيمًا degan edi. Kimki Allah subhanahu wa taala yolda hicret qilgan bo'lsa, o tarlaqdan keyin kenglikni topadi. Endan keyin u yo'lda o'lib ketgan bo'lsin yoki o'ltirilgan bo'lsin, uning ajri Alloh subhanahu va taoloning ustiga u g'am qilmasin bo'ladi. Biz uni patpirsatda Alloh taolo tarafidan büyük ajrlarni, biz tarafimizdan büyük ajrlarni beramiz degan edi. Mana bu oyatda Allah muhacirlarning faziletini, muhacirlikning, hicretning oqibatinin yaxshi oqibat elib keldiganligini uqtirmoqda. Madamiki hicret niyeti bilan bo'lgan bo'lsa, bag'a yerlarga borgandan keyin o'zining aslini, vaslini, iymonini, e'tiqodini, kelgan yurtini, o'zining yurti, mahallasi, ota-onasi, millati, xalqi, tuproq oldidagi mas'uliyatini unutilib qolmay davomli shu uchun harakat qilgan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo sizlar bilan bizni ana shu muhojir, muahhidlardan qilsin. Alloh subhanahu va taolo sizlar bilan bizning hijrat yo'limizni, hijrat safarimizni his qilib menishqa, yodimizdan chiqarmasligimizga Alloh subhanahu va taolo o'zi yordam qilsin. Allazina sabaru va ala rabbihim yetavakkalun. O muhacirlar şundak bir insanlar ki kim o degende din tevhid yolunda
haq haqiqat adalet yo'lida sabr qilgan insonlar va shundoqla o'zlarining Robbiga tavakkul qilgan insonlardir mana shu. Uning uchun bularga nisbatan dunyoda ham go'zalliklar, oxiratda eng buyuk ajrlar mavjuddir dedi. Alloh subhanahu va taolodan iymon islomimiz yo'lda bo'lib bugungi kundagidek haq bilan nohaq aralashgan, har narsa aralashib ketgan, nimaning haq, nimaning nohaq ekanligini, nimaning botil, nimaning adil ekanligini, nimaning nur, nimaning qorong'ulik ekanligini bilmayotgan mana shunday bir holatda, shunday bir jamiyatda Alloh subhanahu va taolo sizlar bilan bizni o'z ilohiy kalomi yo'lida, islomiy iymon yo'lida, Muhammadiy Mustafa sallallohu alayhi vasallamning yo'llarida sabr qiladigan, Allohning yo'lidan chiqiladigan, hech qanday bir topmalametchining topmalametlardan qo'rqmay mana bu yo'lda xizmat qiladigan haqiqiy muhojirlardan qilsin. Amin. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka va natubu ilayk.